Hammaga assalomu alaykum. Yotoqxona komplektlarimizni tanishtirishni boshlaymiz. 4-may bugun. Andijon Jahon bozori. High-tech varianti mebelimiz. Shkaflar 3 ga bo'linadi, 6 ta eshikli. 2 chekka eshikli. O'rtasi polka. Seyflargacha qo'yib qo'yilgan. Matraslar ikki tomonlamali. Yotoqxona komplektimizni 6 million 900 ming so'm vodiy bo'ylab dastlabki установкasi ichida qilib beramiz. Keyingi yotoqxona komplektimiz bunisiga akril, laminat aralashtirib ishlatilgan. Bunaqa chekkalari, bagetlari bor. Spanilari ham figurali ishlangan. Bunisi kupeli. Pastlarida 3 ta g'aladoni bor. Bular shunaqa o'rtasida seyfi bor. Keyin materiallar mativiy. Shkafiga plafonlar qo'yib qo'yilgan. Yotoqxona komplektimiz narxi 7 million 300 ming so'm. Vodiy bo'ladi dastlabki установкasi ichida. Keyingi yotoqxona komplektimiz sarfi bor bu komplektimizda. Diodlarigacha qo'yilgan telemod orqasiga. Spaniyalarimiz yangicha ko'rinishda. Buni ham shkafi 6 ta eshikli 3 ga bo'linadi. Matraslari ham ikki tomonlama 3 yil garantiyasi bor. Yotoqxona komplektimizni 7 million 500 ming so'm vodiy bo'ylab dastlabki установкasi ichida qilib beramiz. Mana yumalab pufishalari ham bor buni. Включателлari bu tor. Keyingi yotoqxona komplektimiz Panda nomli yotoqxona komplektimiz. Termolari ham yumalab posonada ishlangan. Oynasini orqasi yonadi bemalol. Shkaflar 3 ga bo'linadi buni ham. 2 chekka polka. O'rtasi ishilgan. Yotoqxona komplektimizni 8 million 800 ming so'm vodiy bo'ladi dastlabki установкasi ichida qilib beramiz. Keyingi yotoqxona komplektimiz kulrangga korичневый ishlangan. Nomi o't. Bu kashmir material. Trimolari ham o'zgacha uslubda ishlangan. Spalni ham 3 ga bo'linadi tumbalari bilan. Bu yerda plafoni bor, uzun chiqqan. Shkaf 3 ga bo'linadi buni ham. G'aladonlargacha qo'yilgan. Mana bu joyda kichkina g'aladonchasi ham bor. Ikki tomonlama matrasi ham. Shkaf razmerlari 2,42 2,5 metr joyga tushaveradi. Spani tumbasidan nari tumbasigacha 270-280 joyga tushadi. Yotoqxona komplektimiz 7 million 300 ming so'm dastlabki установкasi ichida vodiy bo'ylab. Budjetniy varianti yotoqxona komplektimiz. Spalniy nomi katta kalla laminatda ishlangan. Shkaf tepada chiroqlargacha ishlangan. Pastlarida g'aladonlari bor. O'rtasida seyfi ham bor buni. Yotoqxona komplektimiz 6 million 800 ming so'm vodiy bo'ladi dastlabki установкasi ichida. Trendda bo'lgan o'sha Malibu mebellarimiz ikki xil ko'rinishda. Xohlaganlarga seriga молочный aralashgan. Xohlaganlarga полный молочный. Oq qorasini ham qilib berilaveradi. Materialda ishlangan. Titilmaydi, chizilmaydi. Chekalari ham PVC romkada bo'lgan. Hech ketib qolmaydi. Oyna. Seyflarigacha qo'yilgan. Pastlarida 3 ta xonadoni bor. Vodiy bo'ylab dastlabki установкasi ichida 9 million 600 ming so'm narxi. Vohaga 9 million 600 ming so'm qilib beramiz, установкamiz yo'q u tomonlarga. Mana o'rtasiga o'zgartirishlar kiritilgan. Dag'aladon и shim iladigan bor qo'shimchasi. Bu ham stanokda bosilgan PVC romka. MDF materialda yotoqxona komplektimiz. Shkaflarimiz 3 ga bo'linadi. O'rtada polka, ikki chekka vishilka. MDF material suvga, namga chidamli bo'ladi. Ichida seyflari ham bor buni. O'rta polka, ikki chekka vishilka. Mana rangi ham oqqa tilla sepilgan. Yotoqxona kompleksimiz 6 million 800 ming so'm. Vodiy bo'ylab dastlabki установкasi ichida. Pianino deb nomlangan yotoqxona kompleksimiz. Materiali akril materialda ishlangan. Oldi betlilar. Kofe rangda kapuchino deb qo'yiladi. 3ga bo'linadi buni ham shkaf. Bitta mustahkam. Unaqa taqinchoqlar solib qo'ygan joylari bor. Spaniyani ham ko'rishinglar mumkin. Tumbalari ham alohida ajraydi. Yotoqxonamiz narxi 9 million 600 ming so'm. Oddiy bo'lib dastlabki установкasi ichida. Mana bunaqa sofalari ham mavjud.